sarvara koinot endi payg'ambar bo'lgan davr makka hayotining ilk kunlari madinada abu basir ismli bir shoir muhammad alayhi salomni payg'ambar bo'lganlarini eshitib shoir odam yangilikka qiziqadi bir tuyani hozirlab oziq ovqatni g'amlab madinadan makkaga to'rt yuz kilometrlik masofaga yo'lga chiqadi o'n yor e <laughs> de bir kun yo'l yurib makkaga kirib keldi makka mushriklari qarasa musofir odam nima yumush bilan keldingiz sizlarda muhammad degan odam paydo bo'libdi yangi bir dinga da'vat etayotgan ekan o'zini payg'ambar deb e'lon qilibdi borib quloq solaychi agar ma'qul bo'lsa men ham musulmon bo'laman dedi ular endi nima qilib bo'lsa ham qaytarish kerak muhammadni diniga kirib nima qilasiz muhammadni dinida zino qilishlik harom ular bu ishni zino deb ataydilar ha endi meni yoshim bir joyga borgan bunday ishlarga hushim yo'q ular yana bir boshqa vaj topishadi muhammadni dinida aroq ichish xamir ichish harom dunyoni hamma maishati shunday emasmi deyishdi mayxo'rlik o'sha vaqtda avjiga chiqqan dam haligi keksa qariya kel shu bir yil to'yganimcha ichganimni iç ichib keyin taqa taq to'xtatib hamma narsani to'yib to'yganimcha qilib bir yildan keyin kelaman muhammadga ergashaman deb turib shu xayol bilan ketiga qaytadi makkadan chiqar chiqmas tuyasi bir toshga qoqilib ketib yiqilib tuyani tagida qolib shu yerda halok bo'ladi sarvar koinot zamonlarida eng ayanchli o'lim topgan odam sifatida shu odamni hayoti keltiriladi abu basirni hayoti keltiriladi bu bechora odam bir yilni mo'ljalini qilganidi bir soat yashamadi mana shu gumrohlik qilib yurganlar qo'y endi bunaqa ishni qilma desanglar ha xudo xohlasa bizga ham inson berib qolar deyishadi nafaqaga chiqib olaylik deydi ba'zi bir odamlar bola chaqani tinchitib olaylik deydi bunaqa ga gap yo'q sajdani biz tavbani istig'forni ertaga emas bugun qilishimiz kerak hozir qilishimiz kerak